rolls Royce dunyodagi eng hashamatli avtomobillarni ishlab chiqaradi u o'z mijozlari uchun avtomobillarni qo'lda yig'uvchi sehrli gilamni haydash issini va'da qiluvchi hisoblanadi Rolls Royce avtomobili arzon turmaydi bular eng ko'p sotiladigan rolls Royce modellari va bu ularning boshlang'ich darajasidagi narxlari biroq deyarli cheksiz qo'shimchalar yangilashlar va moslashtirishlar bilan buyurtma qilingan roll roycening haqiqiy narxiga hech qanday cheklov mavjud emas aslida rolls royce o'zining asosiy narxlarini muhokama qilishdan ham bosh tortadi haqiqatan ham biz muhokama qiladigan aniq bazaviy narx yo'q chunki bu aslida ham har bir mijoz uchun individual va buyurtmachining loyihalash va ishlab chiqarishni istagan buyurtma variantlariga bog'liq xo'sh bu buyurtma qilingan qo'shimchalarning ba'zilari nima rol srishni shunchalik qimmatlashtiradigan narsa shumi birinchi aniq boshlanish nuqtalaridan biri bu rangidir bizda 44 mingdan ortiq ranglar palitrasi mavjud biz odamlarning lab bo'yog'ini sizning uyingizdagi narsalarni sizga tegishli narsalarni siz ko'rgan narsalarning rangini takrorlaymiz hatto biz avtomobilni egasining iti rangida bo'yadik shunday qilib biz ularni dnk kimyo yoki boshqa yo'llar bilan takrorlaymiz rang biz uchun noyobdir u sizning rangingiz sifatida ro'yxatga olinadi va siz unga nom berishingiz mumkin va natijada u sizniki va agar kimdir ro'yxatga olingan rangni ko'rgan va undan foydalanmoqchi bo'lsa biz rangning egasining oldiga borib ruxsat so'rashimiz kerak siz sirtni tugatish markazini ko'rishingiz mumkin chunki mashinani bo'yayapmiz deyish biroz noto'g'ri balki bundan ham ko'proq ya'ni sizda kamida 7 qavatli qoplama bo'ladi astarlar asosiy bo'yoqlar ranglar mavjud va odatiy bo'lmagan 2 qavatli shaffof lak qatlamini qo'yamiz ammo sizda 23 uchtagacha qoplama bo'lishi mumkin va biz uni ilgari amalga oshirganmiz bu faqat 45 kg ga teng qatlamga aylangan ranglarning o'zgarishiga qo'shimcha ravishda rollros mijozlari maxsus effektlar hosil qilish uchun o'z bo'yoqlarini materiallar bilan to'ldirishlari mumkin ayniqsa bir badavlat mijoz bir qadam oldinga o'tib mingta olmos qo'shishini so'radi u yakunda biroz ko'proq porlashni so'radi va shuning uchun bizga u bir qancha olmos berdi biz ularni ezib tashladik ular bu yoqqa aralashtirildi e'tiborlisi rolls roysda batafsil bo'yoq ishlari faqat bir kishi tomonidan qo'lda bajariladi men mark kortman va men rolls royce Motors Cars uchun murabbiyman murabbiy deganimda de, bu chiziqni mashinaning yon tomoniga qo'yishim mumkinligini anglatadi o'ziga xosligi shundaki men buni butunlay erkin qo'l bilan amalga oshiraman va men rolls royce ichida buni bajara oladigan yagona insonman bu butun dunyo bo'ylab rolls Royce bmw groupni ham o'z ichiga oladi shunday qilib men foydalanadigan chotkalar olmaxon sochidan olingan ko'p chotkalar odamlar tomonidan yasalganini kuzatdik va unday chotkalar chizilgan chiziqlar ichida o'z izini qoldiradi bu esa tabiiy sochdir va ular hech qanday iz qoldirmaydi shunday qilib biz bitta standart ya'ni yuqori standart bo'yicha ishlaymiz shuning uchun biz chotkailarni umuman qoldirmaydigan standartdan foydalanamiz agar mijozlar avtomobiliga shu kabi chiziq csizdirishni istasa mark o'z chotkasi bilan ularning talabini bajarish uchun dunyo bo'ylab sayohatga chiqadi har bir rolls royce tashqi ko'rinishida shubhasiz bo'ladigan qismlari mavjud qo'lda ishlangan panteon panjarasi Rolls-Royce logotipi hech qachon aylanib ketmasligini ta'minlaydigan o'z o'zidan o'nglanadigan g'ildirak markazlari va ekstaz ruhi bezaklari darhaqiqat ikki ming yilda bmw Rolls-Royce nomi ramzi va ekstaz ruhi huquqlarini 65 million dollarga qo'lga kiritgan lekin bu mashina ichida hashamat va narx keskin oshishi mumkin deyarli jim yurishni ta'minlash uchun Rolls-Royce salon atrofida taxminan 150 yuz ellik kilolik akustik izolyatsiyani qo'shadi uning shinalarini ishlab chiqaruvchi kontinental shu maqsadda maxsus ko'pik bilan to'ldirilgan shinalarni ishlab chiqaradi va bu esa yo'l shovqinini to'qqiz ditsibilga kamaytiradi natijalar shunchalik chuqur ediki rolls roys akustik hissiy mahrumlikka olib kelmaslik uchun ba'zi ovoz o'tkazmaydigan narsalarni olib tashladi rolls roys asboblar paneli ham buyurtma asosida san'at galereyasiga aylantirilishi mumkin mijozlar rassomlarga ushbu qism uchun barcha turdagi dizaynlarni shu jumladan mijozning dnk profilini uch d printerda tilladan bosib chiqarishni buyurtma berishi mumkin rolls royce ning yana bir yorqin xususiyati avtomobil salonidagi yulduz nuri ya'ni tungi osmonni qayta tiklaydigan optik tolali yoritgichlarning murakkab seriyasidir rolls roycedagi barcha narsalar singari mijozlar buyurtmasi asosida yulduz nuri dizaynini jumladan tasodifiy uchib turuvchi üç yulduzlarni ham tayyorlash mumkin bitta mijoz tug'ilgan kechasidagi yulduzlar turkumini joylashtirishga buyurtma bergan yulduz nurini tayyorlash uchun o'n olti soatgacha vaqt ketadi biz uni teshiklar ochishdan boshlaymiz va har bir teshikdan optik tolali simni o'tkazib chiqamiz bizda bir ming uch yuz qirqtagacha teshik mavjud osmondagi yulduzlarga o'xshashi uchun amalga oshiramiz salon ichidagi kastalar ham mijozlarning dizayn tanloviga moslashtirilgan shunday qilib kasta tikishda yagona o'rnatilgan standart mavjud emas chunki har bir dizayn har bir mijoz uchun noyobdir bu shunchaki tasvirni skanerlash va uni qoplamaga aylantirish emas tasvirning har bir jihati o'ylab topiladi chokning turli burchaklari yorug'likni turlicha aks ettiradi bu shunchaki tekis tasvir bo'lishdan ko'ra biz uni yangi bosqichga olib chiqishga harakat qilmoqdamiz shunday qilib u galogramma effekti kabi uch o'lchamli bo'lib uni bizning tikuvchilarimiz tayyorlashadi rolls royce tomonidan amalga oshirilgan eng murakkab kastachilik loyihasi bu ross fantom maxsus modeli bo'lib u bir million alohida choklardan iboratdir ross fantom hozirgacha biz tayyorlagan eng katta ko'lamdagi kashta biz kashtalarning barchasini teriga qanday tartibda tikayotganimizni aniqlashimiz kerak shunda ularning barchasi tikuvning bar bir qismiga mos keladi u bir millimetrdan ham tashqariga chiqa olmaydi aks holda u butunlay o'chiriladi roz fantomning kichik bir tomonini oling bu kapalaklardan birining rivojlanishining yaxshi namunasidir tasvirda nisbatan oddiy ko'rinadigan narsa kashta tikishda juda murakkab bo'lib qoladi shunday qilib ros fantom yulduz nuri uchun biz ilgari foydalanmagan bir nechta texnikalar mavjud yulduz nuri miqyosi tufayli biz uni alohida elementlarga ajratishimiz kerak edi shunday qilib har bir alohida kapalak gullar uzum va barglari boshlari joylashadi shunday ravishda bu yerda turli xil zichlikdagi turli rangdagi tikuvlarning qatlamlarini ko'rishingiz mumkin va ularni qurish orqali biz markazga to'qroq bo'ladigan qanotlariga qarab o'chadigan sifatga moslashtirib so'ng ularni birlashtirib barchasini biriktirishni boshlashimiz mumkin rolls roysda so'nggi 10 yillikda sotuv hajmi keskin oshdi jumladan 2019 yilda sotuvlar 25% ga oshib besh ming donaga yetdi Rolls royce egasining o'rtacha yoshi 50 yosh oxiridan 40 yoshning o'rtalariga qisqardi masalan dreykni olaylik uning bushukan modeli Phantomning maxsus nashri zavodga 700 ming dollar daromad keltirdi biroq drek tomonidan amalga oshirilgan sozlashlar masalan exstaz ruhi o'rniga olmos bilan qoplangan ovo boyog'lisi umumiy narxni taxminan 1 million dollarga olib keldi hozirgacha yasalgan rolls royce modelning eng qimmati sweptile edi 4 yildan ortiq ish natijasi bo'lgan ushbu noyob avtomobil 13 million dollarga tushgan va bir qancha vaqt dunyoning eng qimmat avtomobili hisoblangan ammo boshqa yuqori darajadagi avtomobil ishlab chiqaruvchilari tezlik manyovrlik va super yengil superkar maqomiga e'tibor rolls rollsros avtomobillari bir sababga ko'ra qimmat u uning hashamatidir